Osiyo, mintaqaviy bog'liqlik, tahdid va imkoniyatlar mavzusida yuqori darajadagi xalqaro konferensiya bo'lib o'tadi. Forumdan ko'zlangan maqsad transport va logistika, energetika, savdo, ishlab chiqarish, investitsiya, texnologik, madaniy-gumanitar sohalarda o'zaro manfaatli Markaziy Osiyo Janubiy Osiyo strategik bo'g'ini modelining ko'p tomonlama muhokamasi uchun siyosiy va ekspert maydonini shakllantirish. Konferensiyaning yalpi va sho'ba sessiyalar formatida ikki mintaqa mamlakatlari, xalqaro tashkilotlar va investitsiya institutlari o'rtasidagi o'zaro munosabatlar va hamkorlikning eng dolzarb masalalari ko'rib chiqiladi. Muloqotning alohida mavzusi sifatida Afg'onistonning mintaqaviy xavfsizlik, barqarorlik va barqaror rivojlanishni mustahkamlashdagi alohida o'rni muhokama qilinadi. 15-16 iyul, Toshkent. Markaziy va Janubiy Osiyo, mintaqaviy bog'liqlik, tahdid va imkoniyatlar. Yuqori darajadagi xalqaro konferensiya. Xavfsizlik va iqtisodiy taraqqiyot.